Og'ir yuk ko'tarish qimmatga tushyaptimi? Sizlar uchun Heping brendiga tegishli bo'lgan 500 kilogacha qo'rqmasdan yuk ko'taradigan muraveylarimiz haqida bugun обзорcha bo'ladi. Eng kerakli bo'lgan afzallik taraflari sizlarni himoya qiladi. Bluetoothchan ulab olib ichiga kelsak. Bizada har bitta mahsulot eng sifat uchun e'tibor berilgan. Chilvi brendiga tegishli bo'lgan 45 likdan 4 ta akkumulyator turibdi. 4 ta nega deyapsizlarmi? Chunki bu original Chilvi brend bo'lganligi uchun minimum 60 kilometr yura oladi. Yurish masofasi tezligi 60 gacha chiqadi, qo'rqmasdan. Va bunga qo'shimcha bo'lgan 1000 lik miya va 850 lik motor turibdi. Bizani zavoddan tanlagan yaxshi narsamiz, ya'ni yutug'imiz sport uchun chiqariladigan muraviy skuterlarni zavodidan ishlatilingan. Shuning uchun motori ancha kuchli, miyalari javob beradi maksimal darajasigacha bemalol. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berdi. Nima deysizlar? Nima deyapti? Bosamiz, kutamiz sizlarni qo'ng'irog'inglarni. Pastga direktga tushib, xohlagancha ma'lumot qoldirasizlar.